toshkentlik 105 yoshli onaxon haqidagi ko'rsatuvimizdan keyin ko'plab takliflar bo'ldi. Bugun ana shu taklif istaklarini inobatga olgan holda Angren sari yo'l oldik. Onamiz ismlari Fazilat ona, 90 yoshkalar. Onaxon juda ham sodda dil, juda ham samimiy. Judayam bir odamga mehrli, muhabbatli, ajoyib insonlar. Kattayu kichikka barobar. Keyin mehnat yaxshi ko'radilar. Shu mehnat haqiqiy tarbiyachi ekanligini his qiladilar-da. Xullas yoshlarga yaxshi o'rnak bo'ladigan ajoyib inson, ajoyib onaxon. Onaxon judayam ismlariga mos, fazilatlarga boy, piru badavlat insonlar. Qaynona kelib munosabatlari nihoyatda havas qiladigan darajada. Ular juda ham inoqlar, qaynona kelinlar, nevara kelinlarni ham shunaqangi yaxshi ko'rib duo qilib o'tiradilar onaxon. Shunaqangi bir ibratli oila onaxon boshqa tevarak atrofdagi mahalladagi kelinlarga ham o'zining ibratli so'zlarini ayamaydilar, ibratli nasihatlarini doim berib kelmoqdalar. Sizni rasa maqtashdi-da. Bilmadim men, bola maqlasi maqlay bersin. O'zimni o'zim bilmayman. Ma yaxshiman, ma yomonman, ma Alloh taolo biladi. Uni Xudo biladi. Fazilat Kenjayeva, 93 yosh, Angren shahrida yashaydi. 8 farzandi, 100dan ortiq nevara, chevara, evaralari bor. Hayotdagi shiori: yaxshi gap bilan ilon izidan chiqadi, yomon gap bilan pichoq qinidan. 15 yaşında turmuşla çıktım. 3 aydan keyin toy qilib aldı. Şunu bilan girdim, girdim. Kocayınım yaxşı çıktı. Benim könlümge qaraydı, yaşdaydı. Al kayınsinglerimle oynatıp şöyle girdi. Keyin 19'a kirgen vaqtda alga kızdı gördüm. Al katta kızdı. Şunu bilan ekavimiz hayat qilib ketdik. Otuz üç yaşımda yetti balamdan yeşil kap getirdim. Farzandlarım yaşta, ata-anam daim beni yanımda kuatım bulup, farzandlarım ayakta durusken çağım horum bulup gelir. Şunun için ana canımda daim ardaklayım ben. Ana canım en katta farzandları bulgan için benden 20 yaş kattalar. Ortağım day, opa single day, şu içimdeki derdim de aytıp, xursandchiligimda aytib, sirdoshim onam. Onamga gap yo'q. Faqat farzand uchun yashagan onam. Ko'nglining oqligi urgan sochiga. Qo'llari bir umr kalta bo'lsa ham, dunyoni sig'dirgan uqlochiga. Faqat farzand uchun yashagan onam. Shu bir hovlimizni dunyo deb bilgan oy, yulduz, gullarda emas ko'zlari mudom bizlar qaytar yo'llarda bo'lgan. Faqat farzand uchun yashagan onam. Bir tikan kirmasin degan bolamga onalar ichida yutgan uchun ham qiyomat bo'lmagay bizning olamga. Farzandga baxshida bo'lib hayoti buyuk deb nom olgan onalar bari. Onaning nomidan so'ng keladi oti quyosh bo'lsa hamki olam sarvari. 10 ta bola ko'rdim. 2tasini yerga berdim. 8tasi Xudoga shukr bor. 8tasi 6 qiz, 2 o'g'il. Endi nevaralar 36 ta nevara. 84 ta ekan adashib qoldim chevara. Chalim juda ham yaxshi, chuvash odam edi, mo'min edi. Mening gapimda hech atkaz qilmas edi. O'lib ketdi. Xudoga shukr, mana 2 bolam juda qabul, juda soz. Kelinlarim ondan ham soz. Algi kelgan nevara kelin, al kichkina yurgan nevara kelinim hayotda yaxshi. Meni yuvib tarab, har payshanba qo'ymaydi, yuvib taraydi. Shunday xursandman shu kelinim, nenam.
Ana shu balam. Kelin bilan yaxshi bo'lish nimaga bog'liq? Mana tilni jarpoq qilsangiz. Tilni shirin-shirin so'ylasangiz, kelinim sizga shirin gapiradi. Sayrab bo'lsangiz, bolam sayraydi. Onda ham til bor. Siz hech sayramaganmisiz? Xudoga shukr. Hech kelinman urushgan emasman. Hech. Sira urushgan emasman. Demak, ko'proq qaynonaga bog'liq ekanda. Albatta qaynonaga bog'liq. Qaynona sakirib turgan ekan, kelinim sakiradi. Qaynonaga bog'liq. Men kelinni yaxshi ko'raman-da o'zim. Juda yaxshi ko'raman kelinni. Shu xonadonning katta keliniman. Katta kelini bo'lganimga va shu xonadonga kelin bo'lib tushganim bilan chin qalbimdan faxrlanaman. 5ta farzandim ham shu yerda, shu xonadonda tug'ilgan. Keyin 90-yillar bizlar ota-onamning duosini olib, boshqa joyga vatan qilib ko'chib ketdik. U yerda uy qurdik, bog' qildik. Hozirda oilamizda 21ta nevaramiz bor o'zimizda. Onajonim, qaynonajonim meni ustozim. Bu insondan juda ko'p narsalarni o'rgandim. Bu yerga yosh kelin bo'lib kelganimda ko'p narsalarni bilmagan bo'lishim mumkin. Qaynatamdan ham ko'p narsalarni o'rgandim. Bular er-xotin bir-biriga juda ham mehribon bo'lgan. Biron marta bir-birlariga qattiq gapirganlarini umuman eshitmaganman. Har doim qaynotamga havas qilar edim. Havas qilsa yetishadi dedi. Turmush o'rtog'im ham xuddi shunaqa inson bo'ldi. Ba'zan dugonalarim siz yoshingizga nisbatan yosh ko'rinasiz desa, meni turmush o'rtog'im yaxshida deyman. U inson menga ustoz, chunki onalari ustoz. Onajonimga ta'zim qilaman, qaynonajonimga farzandlarini juda ham yaxshi tarbiya qilgan. Endi allomalarimiz aytganidek, asl g'avvos bo'lsang, durni ko'rgaysan. Sof bo'lsang, ketarchoq, hurni ko'rgaysan. Hamma yoq zulmat deb shikoyat qilma, o'zingdan nur bo'lsa, nurni ko'rgaysan deganidek, qaynona onam o'zlarida nur bor. Shuning uchun nur ko'rib, mana farzandlaridan, nevaralaridan, nevara kelinlaridan ardoq ko'rib yashayapti. Boshida ishlarga o'zingiz o'rgatganmisiz kelinlarni? O'zlari uyrangan. Sekin-sekin men yumshoq-yumshoq gapirib o'rgandim, keyin kelinlar ham yumshoq gapirib. Kelinlarim juda yaxshi. Tillaga arziydi. Tillaga almashmaysizmi? Almashmayman, tilla birdan-da ketadi. Ana yaxshi. Almashmayman kelinlarim. Qiz yaqin bo'ladimi, kelinmi? Ikkovi ham baravar. Qizi uzoqda. Kelin uyimda. Kelin daim kerak. Demak, kelin yaqinroq ekanda. Albatta. Uyimni tozalagan kelinlar, kirimni yuvgan kelinlar, nonimni yuvgan kelinlar. Buni nimasini yomon deyman, yomon emas. 2ta, 3talab sigir sog'ar edik. Keyin ovsinim o'zim singlimday. Aytishadi-ku, ovsinlar bir bo'lsa, aka-ukalarning yo'li bir bo'ladi deb. Agar aka-ukalar uy talashib, meros talashib janjal qilsalar, ruhlarning yoqasi kelinlarning qo'lida bo'ladi deydi. Kelin ana shu aka-ukalarni birlashtirgani, kemtikni yemagani keladi. Ovsinlar bir bo'lsa, osh ko'payadi qozonda, bosh ko'payadi xonadonda. Deb tushunaman. Buni men qaynona onamdan o'rganganman. Chunki qaynona onam ham yon qo'shnimiz Olsini bilan juda ham ahil ular. Olsinlari doim aytadi: "Olsinim mening ustozim." Xalqimizda kundoshlar bir-biriga paxta otsa, olsinlar tosh otadi degan naql bor. Agar aksincha bo'lib, ovsinlar ahil bo'lsa, cho'lu biyobon bog'u bo'stonga aylanishi, qir adirlar o'rnida lolazorlar bunyod bo'lishi, oiladagi ahillik xonadonga baraka fayz taratishi bor gap. Fazilat onaning xonadonida ana shu fayzu tarovatni ko'rdik. 30 yillik kelin ekansiz, necha yillik qaynonasiz? 7 yillik. Qaynonalik qiyin ekanmi, kelin bo'lishmi? Qaynonalik qiyin ekan. Qaysi tomonlar qiyin?
qaynona bo'lish uchun qaynonalik san'ati kerak ekan. Juda ham sabrli bo'lishingiz kerak ekan. Har narsaga tayyor turishingiz kerak ekan. Qaynonam kerak paytda qattiq qo'liklari, o'sha oilada kerak narsalar, masalan, men masalan sal bo'shroqman-da, enamga o'xshashligim kerak degan joylarim ham bo'ladi. Kelinim yumshoq fe'l, o'zimga o'xshaydi. Avvalambor uni ota-onasiga rahmat aytishim kerak. Shunaqa qiz katta qilib, shunaqa qiz tarbiyalagan uchun qudalarimga rahmat deyman. Qudandachilik oddiy so'z, lekin uning bordi keldisi bir-biriga hurmat va e'tiborida ko'rinmas tolalar borki, arzimas sabab bilan chirt etib uzilgudek bo'lsa, uni ulash juda qiyin. Begonalar quda bo'lib yaqin qarindoshga aylanishi, qarindoshlar esa quda bo'lding, judo bo'lding deya yuz ko'rmas bo'lishi hech gap emas. Qudachilik ming yilchilik deyishlari ham shundan. Fazilat ona kabi ko'pni ko'rganlarning quda bo'ldingmi, bir ko'zingni ko'r, bir quloqingni kar qilasan deya ta'kidlashlari ham shu sabab. To'g'rida, oq yuvib, oq tarab, voyaga yetkazsang-u, qo'lidan ish kelib, yordami tegadigan bo'lganda birovning xasmi deya uzatib yuborsang. Bunga chidaganlar bor, chidolmay oilasiga aralashib, qizining tinch hayotini buzadiganlar ham yo'q emas. Uchta qizi bor, jannati bo'ladi deyishlarning asl mag'zi ham shunda. Tushgan joyida rahmat olib, tinib tinchib ketgunicha qancha loyqa suvlar tinib, qancha uzun yo'llar qisqaradi. Bunga chidaganlar ham, chidolmay janjalga qolganlar ham yo'q emas. Fazilatona esa uch emas, 6 qizni uzatib, sabr bilan baxtini ko'rdi. Qizlaridan uzib, kelinlariga tutishni uddaladi. Shu sabab bugun qadri baland, piri badavlat, yegani oldida, yemagani ortida. Qizlar o'zimdan o'zi. Men pensiyamda olaman. Ali sol ko'brak qopqan ekan, kelinga beraman, bor. Muhiddinjonga berib qo'y. Tursin shu yerda. Ishlatsa ishlatsin. Men o'zimda ozroq saqlayman. Boshqasini beraman shaxs. Endi hali gap-papga kerak-ku. Voy, siz ham gapga qo'shilasiz. Men ham gapga qo'shilaman. Voy, o'rtoqlaringiz bormi? Butun qizlarim. Keyin gap pulini nima qilasiz? Aytdim-ku, ulimga beraman. O'g'lingizga mazza ekanda. Mazza. Ularim yaxshida. Yaxshi uchun ketaman. Ana shundaqa qizim. Biz bu mahallaga 58-yil ko'chib kelganmiz. Oldin o'sha tog'li hududlarda yashaganmiz. Keyin taxta to'g'azasi mashhurib ko'chib keldik. Bu yerlar qo'riq joylar bo'lgan. Mashhurlarga joylashib, sekin-sekin qurilish qilib, mashhurda bog'ni yaratib, otamiz o'zi ishchi bo'lgan, ishdan tashqari vaqtda mana shu bog'larni yaratgan. Ishlab ishdan tashqari vaqtda shu dehqonchilik bilan shug'ullanib, 8 ta farzandni ulg'aytirib, voyaga yetkazdi. Bularni o'qitdi hammamiz. Va 2 ta o'g'il bo'lsa, ikkalamiz ham oliy ma'lumotlimiz. Qizlar ham hammasi yaxshi o'zlaridan tinchib, oilali bo'lib, hammasi farzandlari nevara, chevarali bo'lib ketdi hammasi. Asosan to'g'ri ishla, halol bo'l deb tarbiya bergan. Birovni haqqiga xiyonat qilma degan. Mana shu yo'lda ketganmiz. Faqat mehnat bilan ulg'ayib voyaga yetganmiz. Mana shu mana farzandlarni ham to'g'ri yo'lga solib, to'g'ri yo'lda tarbiyalab voyaga yetkizdik. Kasbim rassom. Rasmlarimiz bor. Tasviriy san'at bo'yicha kichik bir ustaxonalarda ishlaganmiz. Onamning duolari bilan men shu kungacha butun yetgan ishlarimni natijalari avvalambor menga to'g'ri tarbiya berishgan. Halol yedirib, halol ichirishgan. Mana men o'shaning oqibatidan xalqqa hozir xizmatdamiz. Onam yoshligimdan faqat bizga har xil kitoblar o'qishimizda san'atga intiltirishgan. Doim yonimizda maslahat go'yimiz bo'lgan. Hozir ham hech qachon mana onam kelinlarni kelin demaydi, qizim deydi. Chunki shunchalik bir-biriga o'rganib qolishganki, kezi kelgan paytda men ham
o'sha joylarni ko'rib turib bir ichimdan quvonaman. Chunki har bir insonga men faqat so'raymanki shunchalik yaqinlikda, shunchalik bir-biriga mehribonlikda. Masalan, men asosan shunday narsaga o'rganganmanki, oilada faqat totuvlik bo'lgan taqdirdagina hayot yaxshi bo'ladi. Chunki bizning ham kelajagimiz bor-da. Mana mening o'g'lim bor, Islomjon. Kelin olganmiz. Kelinimizni qiz singari qabul qilganmiz. Chunki hozirgi kunda onamga asosan Nilufar qizimiz qaraydi. Biz boyaga aytganimdek tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Oilaviy tadbirkorligimiz bor. Ko'proq ishimiz bilan bo'lgan paytda doim yonlarida shu Nilufar qizimiz yonlarida bo'ladi. Nilufar ismi jismiga monand. Suv yuzidagi Nilufar guli har qanday odamning e'tiborini tortib, kayfiyatini ko'tarish xususiyatiga ega. Fazilat ayaning nabira kelini Nilufar ham o'z ismini oqlash uchun odamlarga ko'tarinki ruh bag'ishlash uchun intilayotgan gulga o'xshaydi. Niyati toza. Oiladagi muhitdan yaxshilikning ifori taralib, uning niyatlariga yo'ldosh bo'layotgandek ko'rinadi. Ehtimidan kelin bo'lib chiqqanman. Dadamni onalariga ham qaraganman. Qara odamga qarab cho'miltirib, o'zim sochlarini o'rib qo'yardim. Ishlardan o'rnak olganman men ham. Hozir bu qaynona bujoningizga ham qaraysiz? Ha, qarayman. Ba'zan chaqaloqlaringiz bor taytda, malol kelmaganmi? Yo'q. Zararlari ham yo'q. Bitta joyda o'tiradilar. O'zlarini qizlardek ko'radilar. Cho'tga kelin bo'lib tushganimdan hech qachon afsuslanmayman. Ko'rdinglar, adajonni ham, oyjonni ham, bujonimni ham. Xarakterlar juda ham yaxshi. Og'ir bosiq, tushungan. Shular yaxshi bo'lganligi uchun o'zim ham xursand yaxshi kayfiyatda yuraman har doim. Uchalariga bitta joyda o'tirishadi. Uchalariga bir xil mehr beraman. Ikki qizim bor, uchinchi qizim bujon bo'ladilar. O'shanga cho'miltiradigan bo'lsam ham, uchalarligini baravar olib kirib, bitta-bitta cho'miltirib chiqazoraman-da. Oxirida bujon cho'miltirib, sochlarini o'rib, o'zim qarayman. Rasana duolar qilasiz-da. Yaxshi ko'raman o'zim, bujonni ham yaxshi ko'raman. Qaysi bolalarni yaxshi ko'rasiz? Aynan chaqirishlarini yaxshi ko'raman. Nima degan? Aynan chaqiradilar. Nima degani? Qizim deganlar bo'lsa kerak-da. Qizim chaqiradi. Bolalaringizni kerak paytda qarab o'tirsalar kerak. Qarab o'tiradilar. Qizlarimni mendan ham ko'proq yaxshi ko'radilar. Balkim shungami, juda ham yaxshi ko'raman bu jonimni. Buvi, sizga she'r aytib beraman. Men rahmat aytaman. Avvalo assalom sizga enajon. Alaykum assalom. Hayotda keragim keraksiz har on. Sizga fido bo'lsin tanamdagi jon. Iloyim ming yoshga kiring enajon. Ana. Oh, baxtaday sochingiz, omon bo'lsin boshingiz. Aytib qoling enajon. Yoshingiz necha yoshda? Dadamlarni boqqansiz, oyimlarga yoqqansiz, topishmoq ertakka enajonim chaqqansiz. Tilingni. Farzandlari yaxshi bo'lish uchun nima qilish kerak? Tilni jarfoq qilish kerak. Shirin-shirin so'ylash kerak. Bolalarga ham? Ha, bolalarga ham. Mana shu daladagi bolalarim ham yene deb shunday yetene bo'lib ketadi. Mana shu ko'vi nevara ijod qiladi, hurmat qiladi meni. Mana shunaqa qiz. Bir yaxshi qo'shiq aytib ber, bir yerib o'tirayim. Aytib berayin, ha, bir qo'shiq. Ha, xo'p. Bir yaxshi ko'rgan qo'shig'im bor, ana, o'shani aytib beraman. Mayli. Siz uchun-da? Ro'yob qilib yurakdagi orzularim aylanamiz yurtni bugun ona bola bir chekkaga surib qo'yib dunyo g'amin yelkamga men
ziyoratga ketdik onam. Ko'pdan buyon yuragingga bog'laganing nido aylab duolarda yo'qlaganing. Samarqandmi, Buxoromi xohlaganing. Yelkamga min ziyoratga ketdik onam. Toy chog'im deb erkalaysan, toy chog' bo'lay. Poying tegib yelkalari bir tog' bo'lay. Men sen uchun qanoti bor g'irot bo'lay. Yelkamga min ziyoratga ketdik onam. Mirzo bo'lsin, Mirzo. Rahmat. Biz o'zi Shevada ena deymiz. Enamiz otamizdan qolgan yodgorimizda hammamizni, bizni sulolamizni yodgorimiz. Shu enam muborak yoshlariga mana kirib turganidan hozirgi kunda hamma nevara chevaralarigacha duo qilib o'tirishadi. Shundan faxrlanamiz, hammamiz faxrlanamiz. Shaxsan o'zim mana katta farzandlarim, kenja farzandiman. Yaqindagina mana bir oydan ozgina oshdi, farzandli bo'ldim. Ismini Odina qo'ydik. Shu ena jonimni oldiga kelib ismlarini so'rab, 80-chi chevaralari enamni. Bundan tashqari chevaralardan farzand bo'lgan, ya'ni evaralari bor, 11 nafar evaralari bor. Shu hatto 11 nafar evaralarni ismlarigacha bilishadi. Biz mana 3 ta farzandli bo'lgan bo'lsam, ba'zan o'g'limni qizim yoki qizimni o'g'lim deb yuboraman-da, shu yoshga kirib ham. Endi bir odam baribir chalkashadi, adashadi, lekin enam hech shu adashganini hech ko'rmaganmiz, to'g'risi. Zirak, zirak. Shu paytgacha nima deydim? Har doim qayerga borsak ham, biron bir chet el sayohatlariga yoki bir kattaroq bir ish boshlasak ham, shu enam oldiga kelib, albatta duolarni olib harakatda bo'lamiz. Har doim shunga o'rganganmiz. Biz oilamizda shu narsa udum bo'lib kelgan. O'zi qo'shchilik kimdan o'tgan aniq bilmadim bu, lekin kasbi qo'shchilik emas. Lekin bizi oilada san'atga bo'lgan muhabbat, umuman san'atning har bir turiga bo'lgan muhabbat yuksakda. Onamda bor, otamda bor. Men o'zim Toshkent davlat texnika universitetini energetik fakultetini bitirganman, oliy ma'lumotliman. Hozirgi kunda Ertoshsa gidroelektrostansiyasida avtomatik boshqaruv tizimi muhandisi bo'lib ishlayman. Enam san'atga undaydi. Har doim bir qo'shiqni boshlab qolib, enamni bir raqsga taklif qilsak, bir yurak 93 ga kirgan ena xonimiz mana yaqinda ham to'y bo'ldi. Chiqib o'ynab o'rganda butun o'ynamay o'tirgan qarindoshlar ham chiqib qarsakchalar bir ruhlanadi. Ena bir o'ynab berasa. Tu davlat boshindagi toch, ki alamga yangrar dilxoch. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Hozir 60-70 ga borsa qaridek deb qolishadi-da ba'zan. Siz 90 dan oshibsiz, 100 bilan yuzlashib deyapsiz. Yaxshi, mana bemalol suhbatlashib o'tiribsiz, yuribsiz, raqs tushyapsiz. Bunaqa bo'lish uchun nima qilish kerak? Bu nimaga bog'liq? Xudoga ming marta shukr qilish kerak. Allohga shukr qilish kerak. Alloh quvvat bermasa qayerdan men yuraman? Yura olmayman. Endi nima bo'lganda ballarimning oldida imonim salomat bo'lsin balam. Shu imonim bilan ketayin, shu ballarim tepkilab ko'msa bo'ldi meni. Ana shu. Ko'pni ko'rgan ko'p biladi. Fazilat ona ana shundaylardan. Uning fikricha har ne kelsa tildan bo'ladi. Tilimiz shirin, dilimiz ochiq bo'lsa, o'zimiz uchun yaxshilik nomli poyandozlar yo'llarimizga peshvoz bo'laveradi. Bu xonadondan olgan sabog'imiz shu. Qaynanalarga endi men aytaman, qaynanalar, tilingni jalpoq qilsang, kelining senga shunday parvona bo'ladi. Tilingni uzun qilsang, ularning tili ham uzun bo'ladi deyman. Turma? To'ppa to'g'ri. Zilalam turmushga chiqadi. Xudoya olganim ham qo'sha qarisin. Yuziga issiq bo'lsin balam. Issiq ko'rinsin. Issiq ko'rinsin. Bir-birini izzat hurmat qilsa, yaxshi bo'lgani shu oldi. Kelinlarga qanday nasihatlar berasiz? Nima nasihat qilaman? Niyatda ularim kelyapsa, kelinlarim o'rnangdan turinglar. Darrov primus kelib qoldi deb yo'lni bo'shatinglar.
Körpeçe salıp oturuyorsunlar. Elhamdülillah deyip çayını verinler koluğa. Hep nasihat kılaman. Aynalaman kelinlerimden, ürgülemen kelinlerimden. 90'a kirip tokusunlar. 100'e kirip birbirinden ben tokasınlar. Sağ salamat oynayıp külüp gelinler. Alganlarında kursan kısaların rahatsa köp yaşasınlar. Oğullarım bugün ne iş kılasınlar? Hep falan iş kısın. Kudaya işlerinin ravucunu versin balam. Sağ salamat esen aman işler esen aman kimlerdeyim. Ekber. İbage baydur, hayage baydur. Kulu duada yüzler aydur. İbage baydur, hayage baydur. Kulu duada yüzler aydur. Fayzı bulekçe kaşları yaydır, feyzi bulekçe kaşları yaydır. Oynasın devrede ana canlar, kuvansın cem bulup kadır dağlar. Oynasın devrede ana canlar, kuvansın cem bulup kadır dağlar. Mihriballar kayda cennet, topganim birer kılmaydı minnet. Mihriballar payda cennet, topganim birer kılmaydı minnet. Kilse kuvanır kabağı mesten, oynasın devrede ona canlar. Kuvansın cem bulup kadır dağlar. Oynasın devrede ona canları, kuvansın cem bulup kadır dağlar.